assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz Juda ham ko'p obunachilarimizni iltimosiga binoan bugun er va xotin o'rtasidagi jinsiy munosabatlarda buzilishlar to'g'risidagi ma'lumotlarga ega bo'lasiz nima uchun erim bilan jensi aloqada bo'lgan taqdirimda umuman mazza qilmayman orgazm his qilmayman lekin masturbatsiya bilan shug'ullangan taqdirimda yoki bo'lmasam hattoki tush ko'rganimda ham tushimda ham men orgazmni his qilaman ammo bu narsani erimda his qilmayman buni sababi nima deb savol berishadi albatta ayollar bunday savollarni har kimga ham beraverishmaydi va hattoki orgazmi his qila olmayotganlik umuman turmush o'rtog'iga ham aytolmaydi eng avvalo buning sabablarini o'rganib chiqishimiz kerak buning sabablarining eng kattasi albatta psixologik omillar hisoblanadi qanday psixologik omillar albatta birinchi o'rinda erkakni faqat o'zini o'ylashi qachonki jinsiy aloqa vaqtida erkak ayolni emas faqat o'zini o'ylagan taqdirda ayol kishi hech qachon orgazm his qila olmaydi keyingi o'rinda albatta erkakni qo'pol harakati zo'rlashi ayolda esa birinchi o'rinda albatta orgazmni his qilmagan taqdirda bu holat yana qayta takrorlangandan keyin ayol kishi bu holatni miyasiga singdirib oladi men jinsiy aloqada bo'lgan taqdirimda ham hech qachon orgazmni his qilmayman degan o'y bilan jinsiy aloqada bo'lishi va o'zini erkin qo'ya olmasligi keyingi o'rinda ayolning ham erkakning ham jinsiy uquvsizligi albatta ayol ham erkak ham men emas faqat u harakat qilsin degan o'yni miyasida aylantiradigan bo'lsa ham orgazm his qila olishmaydi keyingi albatta kasalliklar ham misol uchun ayoldagi ba'zi bir jinsiy sistema kasalliklari qin devorlarining cho'zilishi ya'ni tug'ruqdan keyin mana shu tug'ruq natijasida sezuvchanlik kamayishi holatlari kuzatilishi mumkin ba'zi ayollarda esa bu tug'ma nuqson hisoblanadi keyingi o'rinda ba'zi sabablarga ko'ra jinsiy aloqa vaqtida og'riqlar bo'ladigan bo'lsa ham ayol umuman jinsiy aloqadan qoniqmaydi qanday qilib bu holatdan qutulish mumkin albatta bu holatdan qutulish uchun er xotin birgalikda o'zaro kelishib olishlari kerak ya'ni bir birini o'rganishi va nima xohlayotganligini bir biriga aita olish kerak keyingi o'rinda albatta psixologiyasini ayol ham erkak ham tozalash kerak ayniqsa ayol jinsiy aloqa vaqtida faqatgina erkak tashabbuskor bo'lishi kerak degan narsani miyangizdan chiqarib tashlashingiz kerak eringiz sizni tanangizni tushunmaydi sizni tanangizni o'zingiz juda ham yaxshi tushunasiz qanday holatda jinsiy aloqadan lazzatlana olishingiz mumkinligini siz juda yam yaxshi bilasiz chunki savol berganlarni aksariyati shunday berishadi masturbatsiya ya'ni o'zimni o'zim qoniqtiradigan bo'lsam albatta jinsiy aloqadan qoniqaman ammo erim bilan jinsiy aloqada bo'ladigan taqdirda bu holat umuman menda yuz bermaydi deyishadi demak siz o'zingizni o'zingiz juda yam yaxshi tushunasiz va mana shu tushunchangizni eringiz bilan jinsiy aloqa vaqtida foydalanadigan bo'lsangiz albatta hammasi yaxshi bo'ladi agar sizda ba'zi bir kasalliklar sababli jinsiy aloqa vaqtida og'riqlar bo'ladigan bo'lsa mana shu og'riqlar sababli orgazm his qila olmayotgan bo'lsangiz bu holatda albatta ginekologga murojaat qilishingiz kerak kasallikni davolashda ming har xil dori vositalardan foydalangan taqdiringizda ham siz psixologiyangizni tozalamaydigan bo'lsangiz normallashtirmaydigan bo'lsangiz bu sizga yordam bermasligi mumkin davolanish vaqtida sizga gormonal vositalar yoki bo'lmasam har xil vitamin komplekslari tavsiya qilishi mumkin fizioterapiya buyurishlari mumkin bundan tashqari gidroterapiya yoki vibmassaj ham buyurishlari mumkin albatta mana shu massajlardan keyin siz albatta jinsiy aloqadan qoniqish hosil qila boshlashingiz mumkin